Ko'p qo'zg'algandan keyin bu statordan o'tgani o'zini. Mashna qilib grafikda 0 dan sekin uni qovli o'sib ketib qoladi. Ya'ni borgan sari o'zini o'zi borib aylanish hisobiga o'zida paydo bo'layotgan tok o'zini statoridan oqib, magnit maydoni kuchaygandan keyin elektromagnit induksiya hodisasi yana kuchayib, chunki magnit maydon kuchaysa, qo'zg'atilayotgan tok yana ham kuchayadi. Mashnaqa bo'lib o'zini o'zi qo'zg'atib, borgan sari ko'tarilib, kattagina qiymatga chiqadi va rotorga o'sha kerakli tok qiymati katta megavatnini rotorga ham kichkina tok berib bo'lmaydi-ku. Mashda shunaqa, borgan sari kuchayib boradi o'zini o'zi. O'rtada ammotka bor. Atrofda dinamo mashina masha, o'zgarmas tok generatori kichkina. Ostatchniy magnitga aylanganda atrofida qolgan magnitga nina pina bir ikkita mix shuruplarni olib kelsa tortib qoladi deymanmi? Qolib ketgani ham yetadi qo'zg'atib olishga, chunki u o'zini o'zi kuchaytirib boradi. Asosiy magnitga ma'minda sal tok qo'zg'aladi. O'sha tokni shotkaladan olib, yana ma'mini o'zidan olib o'tib ketgan. Ma'mini ammotkasi bor, o'shanga ulangan o'zi. Bir yo tomondan ma'mini shotkaga ulangan, ikkinchi tomondan asosiy kuch generatorini grafitiga ulangan. Qo'zg'atilgan tok statorni tokidan o'tgani uchun ammotkasidan o'tdi magnit maydon yana ham kuchayadi. Yana ham kuchaygandan keyin kommutatordagi tok kuchayadi, u kuchaygandan keyin ma'mini toki oshadi. Mana shunaqa bo'lib geometrik progressiyada o'zini o'zi qo'zg'atib, anaqalar zo'r, generatorni yoqayotganda generatorlarni yoqayotganda anaqasi zo'r. Ampermetrlar bunday turadi-da. Rotor toki ham 0 bo'lib turadi, ma'no. O'zgarmas tok generatoriga ham 0 bo'lib turadi. Bunga harakat berilsa, suv aylantirayotgan bo'lsa, shu suv ochiladi-da, gesda. Suv ochiladi. Sekin generator aylanadi, bitta o'qda-yu. Aylangandan keyin o'zgarmas tok, ma'no dinamo mashinada ham kuchlanishimda oshishi boshlaydi. Toki ham oshishi boshlaydi. O'zidan o'zi kuchlanish tokimda ko'tarilib boradi, borgan sari, aylangan sari. Hop, nominal qiymatga yetgandan keyin bo'ldi. Mana buni yaxshigina magnit maydon qo'yib, stator qarab turilsa, mundoq ko'tarilib 6 kilovoltga chiqadi. Mana o'zini o'zini qo'zg'atuvchi sxemada ko'pi. Generator samovozbujda o'sha generator deyiladi bu tipi. Mana kosminni vozbujdayini. Olib borib turib mashinani yerga o'rnatib olib bu yerda qilsa ham bo'ladi, faqat bunga bitta dvigatel ovora bo'ladi-da. Shuni nima kerak bordi, o'zini o'qiga o'rnatib qo'yilgan. Samovozbujdayini ham deydi. Bunaqa tipda tok uzatilishi ham bor. Va yana bitta tipi bor, buni noqulay tomoni shotkalari, buni ham absoluga qilish kerak. Shotkalari o'ynab qolsa iskira bo'ladi. Bu yerda tok yaxshigina 200 amper oqqani uchun olov yaxshigina bo'ladi, iskira bo'shab qolsa. Qorayib ketadi, kollektor yaltiratib turish kerak. Oralariga ko'mirni parashovlari to'lib qoladi, qirindilarda oxiri kommutator plastinkalarida tok bir-biriga o'tib ketib o'zgarmas tokki mana bu o'rkachlarida buzilish bo'lib, orada yamala paydo bo'lishi mumkin. Xullas bu ozgina e'tibor talab qiladigan usulda. Shuning uchun keyingi avlod oxirgi generatorlarda nima kerak bor? Bu ham mejvitkovi korotki bo'lishi mumkin. Buni ham ammotkasining izolyatsiyasi bir joydan shilinib, korpusga tegib ketishi mumkin korotki bo'lib. Shu bosh og'rig'ini nima keragi bor? Shotga putga вообще kerak emas deb tristirni vazbujdayin degani bor.
او راستن هم هیچ خنقه افسوگه طلب کمیده و خنقه چیسه عادی عادی بیده نیست که من هم همه 380 گه اولب قویلگن مطور ایلانترب اوزگرمست تو گینراتر ده 10-20 کواله کچکی نگنه گینراتر نمه 10-20 کوا گینراتر یعنی آدم رو اویگه ساتوات کن گینراتر ده odamlar ham uyiga 10 kiva, 20 kiva sotayotdi generatorlar. Benzin ishlaydigan. Xuddi shuni o'zi faqat odamlarning uyiga 220 peremenga chiqaradi, bu yerda pastyanga chiqaradi. Bu pastyanni tok generatori bu. Bularni ko'chalarda ko'rganmiz. Ko'chalardan yerni ko'lab, trassa turbalarini, issiq suvni, trassalarni svarka qilishadi-yu. Ko'chada bitta bundoq anaq ishlayotgan bo'ladi. Vang etib dizel motor deb, mana bitta generatorni aylantirib, generator o'zgarmas tok chiqarib, svarshkli pastayangani choki yaxshi bo'lgani uchun svarshkli ishlayotgan bo'ladi ko'chada. Ana o'sha generatorda shu. Odamlar xonadoniga o'rnatayotgani o'zgaruvchan tok 220 50 Hz chiqaradi. Bu o'zgarmas tok generatori. 380 ga ulab quvvatuvdi yo'q. Bo'tda oddiy tiristir 3 ta fazani olib kiradi-da 380 ni. Tiristirlarga beradi. Tiristir aniq sxemasini eslamayapman. Diodga o'xshaydimi? 3-chi oyog'i bormi? Tiristirlardan to'g'rilanib oddiy tokni to'g'rilash, ya'ni diodning mosti diodning mosti bizni peremengan pastyanga qilib olamiz-ku, diodning mosti. Faqat diodlarda tokka aralasha olmaymiz-ku kuchlanishga. Bu yerda tiristir deyilgani oddiy 380 bir uskuna bo'ladi-da, 380 ulanadi unga 3 ta faza chiqishidan plus minus o'zgarmas tok olinadi-da chiqishidan. Chiqishi 3 ta bo'lmaydi, 2 ta bo'ladi. Ya'ni plus minus o'zgarmas tok olinadi-da, o'shani olib borib generatorni rotorni shotkasiga beriladi. Tiristirdan. Nega diodmas tiristir qilindi? Rostlash uchun, chunki etildi-yu, mana bu yerdagi kuchlanish rotorda oqayotgan tokka bog'liq. 6 kilovoltdan tushib ketib qolsa, rotor tokini oshirsa, magnit maydon kuch chiziqlari quyulashadi-da, elektromagnit induksiyadagi qo'zg'atilayotgan kuchlanish nimaga bog'liq? Magnit maydon kuchlanganligiga bog'liq va tezligiga bog'liq. Bu yerda tezlik bilan qilmaymiz. Prosta mana tokini oshirsak, rotordan kuchliroq magnit maydon chiqadi-da, statorda kattaroq kuchlanish qo'zg'aydi. Agar mana bu yerda kuchlanish 6 kilovoltli bo'lsa-da, generator 5-8 ga tushib qolsa, rotor tokini sal oshirsa, yana 6 ga ko'tariladi. Buni endi avtomatik qiladi o'zi. Mana mana shu rotor toki nega tiristirning mos qilindi, diodning emas. Diodning mosda to'g'ri plus minus olamiz, faqat tokiga aralasha olmay qolamiz. Diodda aniq bitta tok chiqarib turadi-da. Unda rostlay olmay qolamiz aniqani. Statorni kilimligidagi kuchlanish rostlamay aralasha olmay qolamiz. Tiristir ne qilindi? Iminni avtomatik yo'lab qo'yildi. Chunki tiristirda tokka ko'p kam qilish mumkin. Tiristir dioddan farqi ham peremenkani pastyanga qilib vipremenkani qilib beradi. Tiristirning most. Diodning mostdan farqi bu ham vipremenkani qiladi, bu ham vipremit qiladi. O'zgaruvchanni o'zgarmasga o'giradi. Lekin diod o'sha qiymatga aralasha olmaydi. Aniq 1 amper chiqib turadi. Tiristir aralasha oladi. 3-chi oyog'ini potensialini potensiometrdan mundoq qilsa chiqib ketayotgan toki 50 amper, 80, 100 ko'tarilib tushish mumkin. Lekin uni odam qilmaydi, kim qiladi? Avtomatika qiladi. Kilimlikdan TN transformator napriženiyada relayga kuchlanish tushirib olinadi. 6 kilovolt berilmaydi relayga. 6 kilovolt 100 volt qilib olinadi. Balkim 100 volt ham emas.
12 volt quvonlar farqi yo'q uni kuchlanish transformator orqali kichkina TNL orqali NTMI orqali qilish mumkin. Bemalol kuchlanish tushiriladi, avtomatikaga uzatiladi. Avtomatikaga kuzatib turadi. Mana buni 6 kilovoltda ushlab turadi. Pasaydimi? Tiristorga komanda beradi. Oyog'iga potensialimni ko'taradi. Avtomatikaga qiladi uni, o'zini 6 da ushlab turadi xullas. Pastda ham berilgan 6 kilovoltmi, 6 10 kilovoltli generatormi, 10 ushanda ushlab turadi. Buni generator tiristorning vazbujdeniyam deydi. Bu endi ancha ma'mundan ko'ra bosh og'rig'i kam, shotga ketib qoldi, qorayib ketdi. Ar, shukr kela, unaqa narsa yo'q. Lekin bab hamma narsani plus minusi bo'ladi. Minus tomoni va tiristorlarni probo'yga moyilligi, xuddi tranzistor, diodlarga o'xshab, ichidagi kristal issiqqa yo'qligi, pastyanni sovuq ushlash kerak. Radiatorni qilib muzlatib, muzdayroq ushlash kerak. Katta tok oqqani uchun qizib turadi tiristorlar va buzilishi mumkin. Paqq etib bittasi kuyib qolishi mumkin. Bab elektronik qurilmada bu. Yomon tomoni bu tomoni. Yaxshi tomoni bosh og'rig'i yo'q, juda rostlash oson. Mana bunaqa shotga qil, kollektorni tozala, abmotga ketib qol, unaqa narsalar yo'q, ixcham, kompaktni, bo'li savremenni. Prosta tiristor sifatlisini qo'yilsa bo'ldi. Kristalli toza qimmatini qo'yilsa bu tiristorning vazbujdeniyam deydi. Vazbujdeniyam degani shu rotorga tokki nima beryapti? Shunga qaraladi, nima beryapti? Dinamo mashinami, tiristormi yo nezavisimi motor generatormi? Yerga o'rnatib qo'yilgan. Shunga qarab nomlanadi, lekin hammasining ma'nosi bir. Nima? Generator ishlashi uchun uni rotorga o'zgarmas tok berish kerak, shu ma'no. Uni so'linishli panel beradimi? Tiristor beradimi, oddiy generatormi, farqi yo'q. Lijmi mashaqqa o'zgarmas tok berish kerak, bo'l, shunda ishlaydi. Nafaqat berish kerak, uni qarab ham turish kerak. Statorni kuchlanishi tushsa oshirib, tushirib, avtomatikaga ham boylangan bo'lish kerak. Maqsad shu, uni xohlagan usulingizda qilinglar. Lekin praktikada o'zi ko'chalarda odatda ma'mula turibdi. Lekin ma'mula tizimmi? Dinamo mashinali o'zgarmas tok generatorni men dinamo mashina deyapman. Eski nomi shunaqa edi. Buni beozorligi ham bor. Bu yerda buziladigan narsani o'zi yo'q-da, elektronika emas. 30-40 yil, 50 yillab ishlab yotgan joylar bor. Dinamo mashinalar 50 yillab ishlayapti, buzilmaydi. Sodda sxemada, bezabidni. Yana o'sha Boeing uni ham ko'rib qo'yasizlar, sxemani ishonchliligi degan dars bor. Boeing samolyot haqida gapirilgan obrazni. Ba'zi narsalar bir xil odamlar bo'ladi, juda ham o'zini modern, zamonaviy his qiladi, o'zini zamonaviy ko'rsatib yuradi-da. Bu eskilik sarqiti, mamma drevniya, sen hali ham shunaqa qilyapsanmi, dodamni zamonidan qolgan. Da revolyutsionni metod bu, deb o'zicha mensimaydiganlar bor-da. Yo'q. Dodasini zamonidan qolgan bo'lsa ham sxemani ishonchliligi degan dars ko'rib qo'yasizlar, ko'rmaganlar. Shu playlistda turibdi. Aynan shu elektrika va avtomatika degan hozirgi ketayotgan playlistimizda bor. Teparoqqa qarasanglar. Dodasini zamonidan qolganmi, buvasini zamonidan qolganmi? Baribir sodda, primitiv, nadojni, buzilish ehtimoli kam narsa baribir yaxshi. Mani o'zimni stilim shunaqa. Men unaqa dodam zamonidan qolgan deb qaramayman hech narsaga-da. Men umuman qarayman, obshe kompleksni qarayman. Shu narsa dodasi tugulu, Nikolay zamonidan qolgan bo'lsa ham shaxsan Michael Faraday'ni o'zini uyidan olib kelingan narsa bo'lsa ham 1830-yillarniki o'sha ish beradimi shu yerda? Sxemani ishonchliligini keskin oshiradimi?
hadi bizilur miydi mi? Ben uşanı koyuvuramam. Buam zamanı bu seyem kara oturmayayım ben. Uşanı koyuvuramam. Eskiliği sarktı, drevne diyen yapıladan ben uyanmayayım ben. Mane için sıkıymanın işançliliği türedi birinci oranda. Ben şey bizilmiydi mi? 50 yılda bir şeydi mi? Eski usul bu seyem. Ben uşanı koyulayım ben. Çünkü en yakşı nesini mi? Bizilmiydi yanlarsa. En yakşı nesi zamanevi nesemez. En yakşı nesi iş belediyen nesi. Hadi bizilur miydiyen, odan bezote kıvur miydiyen, bitti onlatıp unut varla diyen nesi. Yani yakşı işle geneden, bezote kıvme geneden, bitti onlatıp unut varla, miyeden uçur varla diyen nesi en yakşı nesi. O kaçan çıktı, 500 yıl aldın mı farkı yok onu. En yaman nesi, avareye mail, küp kalışke mail, bızılışke mail, gırt başarılığı, her gün adamı var. Keçes telefon, işgal buldu, avare buldu, nime buldu, paraboy buldu. Saat 2'de telefon, ha, tez yetip gelin, generatör yan vattı. Bana bu nesi, zamanaviliği kursun onu. Zamanavimez, nadöjni nesige karış geri. Primitiv, bızılmıydıgan, soddaro narsa yaxshi bo'ladi hamisha. Chunki sodda narsa buzilmaydi. Ba'zi sodda, primitiv narsalarni nadojnisi avtomatik baland bo'ladi. Xo'p, kimga tristor yoqadi, kimga masalan, mashinasi ham 50 yil ishlayotibdi. Kistati dinamo mashina deganim, aynan mashi mana hozir kollektor qilib qanaqa sinusoidalarni ko'paytirib, sinusoidalarni nima bilan ko'tardik? Ko'paytirdik, ramkalarni sonini ko'paytirish bilan. Ya'ni kollektorni ko'rgansizlar, bunaqa chulg'amlari ko'p bo'ladi-yu. Hammasini uchini olib kelib, ingichka chochdek simlarni olib kelib, mamki payka qilib qo'ygan bo'ladi. Drellarni eski buzilayotgan drellilar bo'lsa, o'rtasini olib ko'ringlar, yakirini. Bu yakir haqida gapiryapman. Yakir ham deydi buni. Xuddi shunaqa shotkalarni shundoq o'rnatilgan, endi drellarda 2 ta dona shotka bo'ladi-yu. Yo'q, mana generatorda ko'p bo'ladi shotka. Aynan musbat joylarda teyadi, yurib keladi, musbat joyda shotka ketyadi, yana o'tib ketadi. Ya'ni musbatlarini terib oladi degani bu. Shuncha sinusoidalarni aynan musbatlarini eng maksimum o'rkachlarini uchini terib oladi. Uchini terib oladi degani mamnaqa chiziq paydo bo'ldi, ya'ni o'zgarmas to'pga aylantiradi o'zgaruvchanni. Shuni eski nomi dinamo mashina bo'lgan. Aynan o'zi birinchi bo'lib Amerikada o'sha elektrifikatsiyani otalaridan Amerikani birinchi elektrifikatsiya qilgan, bu ham darsligimizda bor, tarix degan joyda. O'sha Thomas Edisonni o'zgarmas tokda qilgan o'zi. Birinchi elektrifikatsiya o'zi o'zgarmas tokda bo'lgan, o'zgaruvchanda emas. Chunki lampochka asosan birinchi bo'lib osvetlenie qilingan, ko'chalar yoritilganda, lampochkaga farqi yo'q-da, o'zgaruvchan tokmi, o'zgarmas. Naborot o'zgarmasda yaxshiroq yonadi, ustoychivi. Thomas Edisonni o'zgarmas tokka qilgan dinamo mashina o'rnatib, o'shani aylantirib, qalin kabel tortib ketgan va hamma yoni yoritgan. Keyin Yevropada birinchi chiqqan o'zgaruvchan tokki effektivligini isbotlagan. Uni ham kim? Ruslardan ham chiqqan. Shu Dalina Dobrovolskiymi bitta rus olimi qilgan. Imindan. O'zgaruvchan tokki tizimi yaxshiligini, o'tti transformator ishlashi, uni mamitda generator ham sodda, o'zgaruvchanniki. Mana bunaqa bosh og'rig'i kollektorlar yo'q-da. Ancha buni effektivligini, i trixfazni set birinchi Yevropada ruslar topgan uni. Bitta rus emas, parallelni 2-3 odam topgan, bu yerda bitta rus olimi ham qatnashgan. Va o'sha narsa Amerikaga ham yetib borganda xabar. Ungacha ham Amerikada Thomas Edison 100 voltni, hozir ham 100 volt. Amerikada u boshlanganida ham 100 volt edi. 100 volt.
DC idi fakat. O'zgarmas 100 voltli tizim qilgan Thomas Edison. Birinchi bo'lib. Hozir ham 100 volt Amerikada, faqat AC bo'ldi. O'zgaruvchanga o'tdi hozir. Lekin o'sha 100 volt saqlanib qoldi. Ba bir nima deydi? Birinchi boshlangandagi standartlar ba bu o'tiroq bo'lib qoladi-da. O'shandan chiqish qiyin bo'lib qoladi. Odam o'sha o'shanga yarasha qurib qo'yilganda narsalar. O'sha 100 volt qilingancha hozir ham 100 voltligicha qolib ketdi Amerikada. Thomas Edisonda 100 volt DC tortgan, o'shalarga lampochka o'rnatgan. Keyin peremenkaga o'tilgan Yevropada. Yevropada ham boshda DC'dan boshlangan butun elektrifikatsiya. Asosan lampochkalar bo'lganda boshida. Keyin o'zgarmas to'q 3 fazali tizimni yaxshiligi isbotlanib Amerikaga borgan, keyin Thomas Edisonni shirkatdagi kompaniyadagi sherigi Edison o'tta pultikka uchriditlar bo'lgan, Edisonni bitta o'zi bo'lmagan, bu katta mablag'li ishlar o'sha paytda uchriditlar bo'lgan, uni sherigi qara o'zgaruvchan to'kki yaxshi deyishyapti, ozgina oyoq tirgan boshida. Nima kerak bor, o'zgarmas yaxshi, mamnaqa gaplarni gapirgan, keyin sheriklari uni ubidit qilgan, yo'q. Yevropa o'shanga o'tib ketyapti, men uni ma'ruzalarini eshitdim, konferensiyada qatnashdim. O'zgaruvchan kuchlanishli elektr tizim yaxshiroq ekan. Biz xato qilyapmiz. Kelajak o'zgaruvchanda, o'zgarmasda qosuv qolib ketamiz, bozori boy berib qo'yamiz, ya'ni elektrifikatsiya bozorini. Bular avvalo tadbirkor bo'lganda, Thomas Edisonlar ixtirochi, elektrik olim bo'lgani bilan birga biznesmen ham bo'lgan, tadbirkor ham bo'lgan, boy odam bo'lgan o'zi. Pulni pulga uradigan, qatta pul bo'lsa pul tikib, pulni yaxshi ko'radigan tadbirkor bo'lgan. Sheriga oxiri uni ubidit qiladi, keyin Edison men o'yindan chiqdim bo'lmasa, prosta uchriditel bo'lib qolaman-u, bu ishlarga aralashmayman deb negadir chiqadi u proyektdan de. Uyog'i o'zgaruvchan tokka ommatan shiddat bilan hamma yoqni elektrifikatsiya qilish davom etadi. Edison u ishlarga aralashmaydi, Thomas Edison prosta uchriditel bo'lib qoladi. Dollasini olib, shu yerda bir kompaniyada dollasi bo'ladi, aksiyalari aksiyador bo'lib, hissador bo'lib qolaveradi. Va o'sha kompaniya hozir General, o'sha mashhur General Electric ana o'sha kompaniya bo'ladi. Birinchi bo'lib Edison bilan bitta sherigi ochgan o'sha kompaniyaning hozirgi nomi General Electric, qudratli kompaniya juda. Ancha milliardni оборотni katta kompaniya, o'zi puli ko'payib ketib boshqa sohalarga ham tiqilib o'zi stansiyalar qurib, elektrostansiyalar qurib, elektrostansiyaga turbina yuragi turbina hisoblanadi, turbinani yaxshi egallagandan keyin u yog'i samolyot reaktivni dvigatel ham xuddi o'sha turbinani o'zi bir qadamda turbina ilmini yaxshi egallagan odamga samolyotni dvigateli bir qadamda yo'g'i. Shunda bir qadam tashlasa samolyotni dvigateli, chunki samolyotni dvigateli ham g'irt turbinani o'zida issiqlik elektr stansiyada turgan turbinani g'irt o'zi. Samolyotdagi dvigatel ham yaqin bir-biriga, ya'ni buni qilgan odam qoyil qilib hamma ilmini o'zlashtirgan odam buni ham yasa oladi. Turbinalar yasa berib, butun dunyodagi elektr stansiyalarga, keyin o'sha samolyotga ham tiqilib, hozir General Electric degan jet dvigatellar bor, turbo reaktivli. Ba'zi samolyotlarda o'zim ham ko'rganman shaxsan. Men o'zi shaxsan qiziqib, anu qanaqa dvigatel qo'ydi deb, abzatilni qarayman samolyotda dvigatelini. GE'ni ko'rganman, General Electric. O'sha mashhur o'zini anaqa yozmacha, anaqa logotipi bor-u, yeni teskari qilib qo'ygan. Mana shunaqa logoli samolyotga o'rnatilgan jet
turboreaktivni dvigatelni ko'rganman. Kamroq bor General Electric. Kamroq emas, normalni tarqagan. Endi Kurtoylarda Rolls-Royce turadi. Kurtoylarda endi o'sha mashhur RR kinchiras kichkinami. Ana premium klasslarda mesh kontinentalni bo'le og'ir uslubiyali ishlarga, ya'ni bo'ladi-yu mana Jakarta, New York, Delhi, New York 10.000 km, 11.000 km non-stop uçadi-yu 12.000 hozir nima 15.000 ga ham olib chiqishdimi? 15.000 km non-stop uçadi. To'xtovsiz uçadi. Mana bunaqa o'ta vajni, o'ta bunaqa u hammaga emas-u. 11.000 km to'xtovsiz uchish. Ana unaqa atvesunli joylarda, o'ta mas'uliyatli joylarda albatta nima turadi? Rolls-Royce turadi. Chunki endi Rolls-Royce baribir bu ancha mo'shni ham, ancha ilmiy saviyasi baland ham. Bular endi qirollarida, reaktivni dvigatelli qirollar Rolls-Royce. Rolls-Royce mashina chiqarar deysa, mashina u ulana anu. Karmanning rasxodi deydimi? Tak, dilar karmanning rasxodi deydi-yu, millionerlar aytib qo'yadi-yu. Bu avtomobil ularni prosta hobbisi, u nomigani choy puli, oq abet puli chiqib tursin deydi-yu. O'shanga chiqarib qo'ygani ularning asosiy faoliyati jet dvigatellar. Samolyotlarning dvigatellarini hamma Boeing ham, Airbus ham hammasi juda uzoq rastiyaniga non-stop uchadigan samolyotlarga Rolls-Royce'dan oladi dvigatellar. O'sha biznesi yetadi ularga o'zi. Ikkita jet dvigatel sotadi o'zi ishlab oladi. Yuradimi mashinani maydalashib, avtomobil yasab. Xo'p, generatorda shu anaqa qop ketibdi. Buni vazbujdeniyasi ham muhim uzildi. Shuni men aytmanman. Bugungi darsimiz shunaqa bo'ldi endi. Demak, generator tushunarli bo'ldi. Endi elektr stansiyalar. Endi elektr stansiya. Elektr stansiyaning yuragi bab generator bo'ladi. Chunki hamma elektr stansiyada mana shu hozir tushuntirganim generator. Shu ikkita darsdan biri tushuntirganim generator turibdi. Hamma elektr stansiyalarda shu turibdi. Endi elektr stansiyalar temasiga o'tsak, boshlaylik masalan gidroelektr stansiyadan. GES. GES-lar deymiz, gidroelektr stansiya deymiz. Ko'pincha gidro deb ketamiz. Aslida to'liq nomi gidravlik elektr stansiyasi, gidravlichskiy. Gidro emas. Gidravlichskiy elektr stansiyasi. Ya'ni gidravlik desa bizda ko'pchilik anu gidravlika moy, damkratni ichidagi moy, ko'taradigan transpaletni ichi, o'zlas ekskavatorlarni ko'lidiganni Porsche'ni deb gidravlika deb moy tushuniladigan bo'lib qolgan gidravlik etsa yo'q gidravlik suyuqlik degani gidro emas aslida gidravlikskiy elektr stansiya bo'ladi ya'ni suyuqlik elektr stansiyasi degani u shunday elektr stansiyaki ya'ni elektr energiya ishlab chiqariladigan shunaqa korxonaki u yerda suyuqlikni hisobiga deganida suyuq gidravlik degani suyuqlik degani o'sha anhorda endi bizda suv oqadi, to'g'ri? Anhorda hech qachon gidravlika moy oqmaydi yoki bir antifriz oqmaydi. Yoki
boshqacha suvli oqmaydi. Bizda de su oqadi. O'zi aslida o'sha antifriz oqsa ham, gidravlika moy oqsa ham o'sha chista. Mashinani, avtomobilning suvi moy oqqanda ham o'sha stansiyalar ishlayverardi. Chunki u suyuqlikka asoslanganda ishlashi. Shuning uchun obshiy qilib gidravlikski elektrostansiya deydi, suyuqlik elektrostansiyasi. Bu yerda suyuqlikdan murod nima? Suv. Suv. O'zi birinchi elektrostansiyali gidravlikski bo'lgan. GES'le bo'lgan. O'sha suvlarga qurilgan. Xo'p. GES nima o'zi GES? Gidravlik elektrostansiyani ko'rganmiz. Bu o'sha anhorlar, ariqlar o'sha yerda oqayotgan suvni kuchini parrega yo'naltirib, o'sha parreni aylantirib, parre o'z navbatida generator rotorni aylantirib, boyiga xuddi og'ir rotorni aylantirib, xuddi nega og'ir? Nagruzka ulagan sari og'ir. O'shani aylantirib, energiya olishga asoslangan yoki boshqacha aytsa, suvni potensial energiyasini elektr energiyaga aylantirib beradigan elektr ishlab chiqarish korxonasiga gidravlik elektrostansiya deyiladi. Suvni bu yerda potensial energiyasi nima? Suvni o'zanini qiyaligidan hosil bo'layotgan oqim energiyasi yoki kimdir aytishi mumkin, bu tezlangan suv boyiga charxpalak misolingizda kinetik energiya yo'q bu. Farqi yo'q, kinetik energiya ham potensial energiyadan hosil bo'lgan aslida. O'sha deltadan. Suvni o'zanida qiyalik bor-da, agar suv to'g'ri bo'lganda oqmasdi. Tinch turardi. Va hech qanaqa charxpalak aylanmasdi. Ras suv oqyaptimi, demak qiyalik bor. Sekin bo'lsa ham oqyaptimi suv, demak o'sha anhorda maminga nisbatan oz bo'lsa ham xash bor-da. Baribir qiyalik bor. Shuning uchun suv oqyapti. O'z-o'zidan bilinadiki, qiyalik qancha ko'p bo'lsa, suv shiddatli oqadi. Demak, unga tushirib qo'yilgan charxpalaklarni ham chirpiray qilib aylantirib yuboradi. Tekisga yaqin ariqlarda suv sekin, vial oqqani uchun charxpalak nomiga aylanadi. U kuch bilan odamni qo'li bilan ushlasa ham to'xtab qolaveradi. Qiyaligi shiddatli bo'lgan ariqlarda charxpalak ham chirpiray bo'lib aylanadi. Qo'l bilan ham ushlab bo'lmaydi. Qo'lni siqib ano kuydirib aylanaveradi. Qattiq siqsa odam burab otaveradi ham. To'xtatib bo'lmaydi. Nega? Qiyalik katta. Va bundan ham eng zo'ri nima? Sharshara. Agar suvni mamlaqa joyi bo'lib qolsa-chi? O'zanda riski peripatli joylar bo'lsa-chi? Shovullar ham sharshara oqayotgan bo'lsa-chi? Ha? Sharshara bu eng zo'ri. Chunki keskin haqiqiy potensial energiya mash xashga nisbatan yoki delta deyilu kim nimani xohlasa delta o'zanlarning farqi yerning markaziga nisbatan o'zanlarning farqiga qarab sharshara oqyaptimi ana endi mashtga charxpalak qo'ysa nima bo'ladi yaxshigina chirpiray bo'lib buni o'qiga endi muncha katta yuk ulasa ham yaxshigina aylanadi. Demak, gidravlik elektrostansiyalarda oqayotgan suvni, endi suyuqlikni demaymiz, bizda suv anhorda sut oqmagandan keyin, kisel oqmagandan keyin, napitka oqmagandan keyin, antifriz oqmagandan keyin, moy oqmagandan keyin, hatto hamma suyuqlik suv deb gapiraveramiz, suyuqlik demaymiz. Aslida nomi suyuqlik. Nomida suvga ishora yo'q aniq. Gidravlik degani suv degani emas. Suyuqlik degani. Suyuqlikka hamma narsa kirib ketadi. Lekin ariqda suv oqqani uchun bundan buyon biz suvni deb gapiramiz. Chunki suvga asoslangan ariqda boshqa narsa oqmaydi-yu. Suvni deymiz. Demak, gidravlik elektrostansiya
Qısqa qilib aytganda geslar bu shunday elektr bu shunday korxonalarki, bu ham korxona. Bu shunday ishlab chiqarish korxonasiki, nimani ishlab chiqaradi? Elektr energiyani. Elektr energiya ham tovar. Xalq iste'moli mahsuloti. Bu ham tovar. Statusi tovar. Gidravlik elektrostansiyalar qisqaroq qilib aytsa gidroelektrostansiyalar bu shunaqangi bir ishlab chiqarish korxonasiki, nimani ishlab chiqaradi? Elektr energiyani. Suvni suv deymiz, chunki suvdan boshqa narsa oqmaydi ariqda. Suyuqlikni demaymiz o'shaning uchun. Suvni potensial energiyasini elektr energiyaga aylantirib beradigan korxonalarga GES'le deyiladi. Suvni potensial energiyasi. Suvni potensial energiyasi qayerdan paydo bo'ldi? Yerni gravitatsiyasidan. Yerga tortilishidan. Tepadan qulashidan. Sharshara bo'lsa. Hamma narsa yerga tortiladi. Bu ham yerga tortiladi. Qo'yib yuborsam tushib ketadi yerga. Suv ham tortiladi. İkkita urvinning orasida sharshara bo'lib oqadi. Sharshara bo'lmasa, namna qoqayotganda ham baribir qiyalik bor-da. Qiyalik bor. Qiyalikning hisobiga oqadi. Mana shuni yerni markaziga nisbatan balandlik farqidan hosil bo'lgan energiyani potensial energiya deydi. Potensial energiya. Demak, mantiqan ko'rinib turibdiki, shu yerga qo'yilgan charxpalak qachon katta kuchga ega bo'ladi? Suv juda balanddan qulasa. Birinchisi. Suv o'ta balanddan qulasa yoki pastroqdan qulagani bilan keng bo'lsa. Demak, gidroelektrostansiyaning quvvatini nima belgilab berar ekan? Yoki daryoni o'zani keng bo'lish kerak. Va shunda ko'proq generator o'rnatib olish mumkin-da. Yoki o'zan ensiz bo'lsa ham o'ta balanddan qulash kerak. Baland sharshara bo'lish kerak, 100 metrlik. Bunga misol avtomobil Maşini turibdi. G'ishni olib, maşini turibdi. Maşinanın tomi, tepasi. G'ishni olib, mamitdan 2 cm tepadan bunda tashlasam nima bo'ladi maşinanın ustiga? Shunaqa bo'lmaydi, taqqa tushadi bo'ldi. Mamunda tepadan tashlasam nima bo'ladi? Taqqa tushadi. Buni ko'tarsam kraskasi sal qirilishi mumkin. Bu hech narsa bo'lmaydi. 1 metrdan tashlasam chiqishi. Taqqa etib tushadi, u sal pacho qiladi. 9 etaj domni tomidan tashlasamchi? 9 etaj domni tomidan tashlasamchi? Pachoqli varangi qilib teshib kirib ketadi tomini. Demak, nima ekan? Qancha yuqoridan yuk tashalsa, tezlanib turib, shuncha katta energiyaga ega bo'lar ekan. Qancha yuqoridan tashasa. Endi o'sha g'ish emas. 16 kilolik tosh bo'lsa-chi? Ya'ni polvonda ko'taradigan narsa qo'lida o'ynatib. Quloqli tosh. 16 kiloli. Uni tashlasam mashinani pashti ikkiga bo'lib oladi. Tepadan tashlasam 9 etajdan. To'g'rimi? Ba'zi odamlar bo'ladi, o'zini tepadan tashlab olgan, qasd qilgan odamlar bo'ladi-da, domdan tashlaganda mashinani ustiga tushadi. Agar mashinani shunaqa qilib yuboradiki odam 60-70 kiloli odam 20-30 metr 9 etajga bo'lsa nima 30 metr bo'ladi.
30 metrdan tushgan odam mashinani shunaqa qilib yuboradiki, avtomobilni. Agar uni qon izlarini yuvib tashab, bilmagan odamga odamni tepadan tashlaganini etmasa birovga, prosta ko'zi tushgan odam bu mashina kamazgami, qattiq furagami, ko'chada qattiq avariya bo'lgan, katta mashinaga urilgan deb o'ylaydi. Shunaqa buzib yuboradi-da mashinani. 30 metrdan 60 kilo yük şunaqa tezlanadiki 30 metr tepalikdan. Mashinani boru xuddi kamaz urgandek qilib yuboradi-da avtomobilni. Nimaga? Chunki borgan sari tezlanib boradi, G tezlanish ostida, G. 9.8 metr metr taqsim sekund kvadratmidi? 9.8 metr sekund kvadrat tezlanish olib boradi. Vaqt o'tgan sari tezligi oshib boradi. Hattoki parashutdan tashlaydiganlarni ham bekorga o'zini ma'lum balandligidan tashlatmaydi. Tepadan tashlasa shunaqa tezlanib ketadiki, odamni hushdan ketkizadigan darajada tezlanib ketishi mumkin. Odamni hushi shunaqa tezlanib ketadiki, zvuk, ya'ni ovoz tezligi, tovush tezligiga yaqinlashib ketadi tezligi. Yerga qarab borgan sari tezlanib ketadi odam. Juda tepadan tashlasa parashutchi hushidan ketib qolishi mumkin. Mana G'ning qiymati bor-da odam chi deydigan. Shuning uchun uni aylantirib 3G berdim tezlanish deydi, uni bechara oqarib rangi o'lik deb tushadi anu anaqada trenajyorlardan. Aylantiradi-yu sentrifugada. 3G qildim, 4G qildim, 5G qildim. 6-7G o'ldirib ham qo'yadi odam. Ya'ni tomirli chidamaydi, qon hammasi orqaga yig'ilib qoladi-da. Qon bir yoqqa tislanib yig'ilib qoladi. Nima demoqchimanki, potensial energiya xashga keskin bog'liq. Qanaqa balandlikdan tushyapti? Bunga bog'liq va qanaqa yuk tushyapti? Kichkinagina mana bunda guruch masalan. Moshya, nohot deylu. Nohot 9-inchi etajdan tashlaganim bilan mashinaga unaqa katta zarar bermaydi-da nohot. Yengil bo'lgani uchun. G'ish ancha zarar beradi. 16 kilolik tosh varanki qilib tomini teshib, polini teshib ketadi 16 kilolik tosh. Odamchi 70 kilolik. Poyiz urdi deb o'ylaydi ko'rganlar. Agar etmasa biroq buni ustiga odam tepadan o'zini tashabdi-da, o'zini o'ldirmoqchi bo'libdi. Tegdi shu mashina turgan ekan, shunga tushibdi ustiga. Biroq etib qo'ymasa ko'rgan odam poyiz urib ketdimi bu mashinani deb o'ylaydi. Shunaqa bizib oladi. 70 kilolik odam. Xo'p, demak, gidroelektrostansiya shuning uchun gidroelektrostansiyalar qatki quriladi. Daryoni tekis, tinch oqib turgan o'zanidagi qiyali kam joygami? Yo'q. Bunaqa joyga GES qurish nerentabel. Tikilgan pulga arzimaydi, hech narsani aylantirmaydi bu. Gidroelektrostansiyalar asosan katta perepatli, sharshara joylarga quriladi. Sharshara. Masalan, Chorvoni olsak, Chorvoga esa Toshkentni tepasi yuqori Chirchuvdagi Chorvoga esa olsak, Chorvoga esa Vadinoy stalba 80 metr. Ya'ni to'g'on suv odamlar ham cho'milib yuribdi, hatto dachalarga chiqyapti odamlar, plajlarda ham katano skuterlarda uchib yuribdi. Mana shu suv bo'lsa nulovoy yerga nisbatan 80 metr vodinoy stalba deydi. Suv ustuni bor 80 metrlik. Mana Mamiddan keyin turbani olib kelib GES o'zi bu yoqda, Charvakskiy GES mana bu yoqda. Bundan ancha uzoqda. Mamidga GES qurib olgan. Pastidan teshib turbani olib kelgan.
O turbadan şuna kengi su atılıp çıkardı ki 80 metrli vadino istalba vardı. Şuna kengi şiddet bilan atıladı ki yani kamaz maşini bose urup çırpırayıp dumalat varadı yan küçü vardı. Turbanın suyuna. Yolu eğer kamaz maşinini koyup aç varsa kamazı gort kutu diye memnakıp çırpırayıp uçur varadı yan küçü var. Çünkü 80 metrli vadino istalba hazırlayken anaqa hisoblanmaydi vadino istalba. Napor deb shuni aytadi. Ya'ni geslada napor degan tushuncha bor. Napor deb ikkita uravenni farqini aytadi. Napor deb. Demak, gesdan maksimalni ko'p quvvat olish uchun gesga katta generator o'rnatib, nechdir megavat quvvat olishimiz uchun nima bo'lish kerak ekan? Napor katta bo'lgan sari napor. Nolga nisbatan suvni uravenini farqi qancha baland bo'lsa, shuncha katta generator o'rnata olar ekanmiz, katta megavat quvvat ola olar ekanmiz. Xuddi bu oddiy bir uyimizda ham, hovlimizda ham bitta bochkani, katta idishga suv solib qo'yib, bochkani liq to'ldirib qo'yib, mana bu tana tesh suv, suvni ham mana yoqqa otadi. Uzoqqa otadi suvni napor bilan. Nimaga? Napor katta, vadino istalba balan. Pasaygan sarichi, suv mamitga tushsa, bu ham mamitga tushadigan bo'ladi. Suv kamay mamitga tushsa, mamitga oqadi. Tegiga tushganda tegiga oqadi, jildiradi. Balan bo'lganda uzoqqa otadi. Otiluvchi kuchchi itaradigan bosimni nima hal qilib beryapti? Vadino istalba. Napori. Demak, qancha napor katta bo'lsa, shuncha katta generator qo'yishimiz mumkin ekan va katta megavat olishimiz mumkin ekan. Yoki teskarisi. Yoki teskarisi emas. Yoki o'zan katta bo'lish kerak. Xitoy dunyoda birinchi o'rinda turgan hozir Triushele degan gidroelektr stansiyasi bor, Xitoyda qurilgan. Quvvati bo'yicha dunyoda birinchi o'rinda turadi. Necha 100 megavatdi? Hozir esimda yo'q. Juda katta, bunaqa quvvatli gidroelektr stansiyasi hech qayerda yo'q. Bo'lmasam napori baland emas juda. Braziliyadami, Amerikada qattidir juda katta naporliklar bor. Ana o'zimizdan qo'shni Tojikistonda ham Nurekski GES, Ragunski GESlarni vadino istalbasi baland, chorvo holva 80 metr. 200-250 metrli naporlar bor. Shunaqa katta napori bo'lib turib, nimaga Triushele, Xitoy Triushelesida napor katta emas? Suvni farqi to'g'ondagi hozir esimda yo'q. Katta farq emas. Lekin nimaga juda katta megavat o'tdan energiya olinmoqda? Daryo keng va generatorlar juda ko'p o'rnatilgan. Daryo keng tepasidan qaraymiz. Albatta. Daryo o'zi ensiz bo'lsa, sharlar mana yoqqa oqyapti, hamki generator qo'yib olsak, o'rnatib olsak. Daryo ensiz bo'lsa, uni yo'lida o'zi ikkita generator o'rnatish mumkin bo'lsa, o'zi ensiz joyiga 10 ta generator o'rnata olmaydi-ku, 10 ta generator mana yer o'ziga suv oqmaydigan, birantda turgan futbolning poliga generator o'rnatib qo'ysa aylanmaydi-ku, suvni yo'lida turish kerakmi? Ensiz bo'lgandan keyin iloji yo'q, generatorni bittasi ham o'zi ancha joy oladi. Bitta generatorni statori, kattagina, uni o'rnatilgan fundamenti, uni tagidagi spiralli kamerasi, o'ziga taalluqli hamma narsasi bilan bir servisni koridori bo'lish kerak. Tor joyda ertaga ishchilar ishlamaydi-ku, rotorni ko'tarib alishtirish kerak. Patchimi alishadi, abmotga ketib qolsa kimdir o'tda ishlaydi, texnika borish kerak, kara borish kerak oldiga. Tor joyda qilib bo'lmaydi, o'zini obslujiviy koridori bo'ladi. Ertaga generator qurganda bo'ldi, qurduvda 100 yil buzilmaydi deb bo'lmaydi, u generator buzilishi o'ylanadi. Kran mamini ertaga qanaqa sug'urib oladi deydi, tepasida mastovoy krani bor. Ishchilar qatti ishlaydi deydi, texnika qanaqa kirib keladi deb bitta generatorga
Katta yine şu ajratiladi. Generator o'z mamunda qolib ketsa ham ortada. Atroflari bilan kattaroq joy ajratiladi. Ertaga kap remontlarni texnika o'sha yerga kirib borish kerak-da buni remont ishlariga. Hamma narsani o'ylab. Demak, har birta generatorni quvvat katta bo'lsa shunda ham katta bo'ladi gabarita. Undan tashqari servisni atrofda joy qoldirishlar bilan kattagina joy kerak-da bitta generatorga. Daryoni o'zi ensiz bo'lsa o'zani majbur mesela ikkita generator o'rnata oladi xolos. Daryo keng bo'lsa-chi? Daryoni eni 1 kilometr bo'lsa-chi? Shunaqa keng bo'lsa-chi? 1 kilometrga endi xohlagancha bir 20 talab generator o'rnatish mumkin-da. Demak, har biri napor kichkina bo'lgani bilan, kichkina megavat bo'lgani bilan soni ko'pligidan summarni juda katta megavatlarni berib yuborishi mumkin. Xitoydagi Triusheli aynan shunaqa tipda. Daryo o'ta qalin, yana juda katta necha million tonnaga to'g'onni qurgan. Hatto daryoni napori, ya'ni ikkita suvni vodinoy stolbasi past. Suvlarni farqi juda baland emas. Boshqa davlatda ancha baland bor. Past. Lekin Xitoyliklar rosa generator qo'yib chiqqan. Demak, napor kam bo'lgani bilan daryo 50 bo'lgani uchun nima qilish mumkin ekan? Generatorlarni sonini ko'paytirish mumkin ekan. Va summarni katta gigavatga erishish mumkin ekan. To'g'ri. Kamroq naporda turgan vodinoy stolbasi pastroq anaqalar generatorlarga katta generator o'rnatib bo'lmaydi suvlarga. Chunki katta generatorni parraga ham katta uni aylantirishga ham katta kuch kerak-da, uni ozgina suvni chirpiray qilib buromay qoladi ozgina suv. O'sha suvni uravin farqiga qarab turib o'zi boshda proyekt qilinadi bu katta ishlar yo'q. Uravin farqiga qarab 80 metr ekan vodinoy stolba. Ha. 1 yilda qancha suv yig'iladi? Suvni ochish bu yerda ancha ilm bor bu yerda. 80 metrni ko'rib ham xursand bo'lib ketish kerak emas. U suvni ishlata olamizmi? O'zi qancha suv ocha olamiz? Hatto qorlardan tolada erib kelayotgan suvlarni erib mamutga qo'shilib shu suvni ta'minlab turgan qor umuman suvni manbasini ham hisobini olish kerak-da. 80 metr ekan, xursand bo'lib ketib, bu yerga katta generator o'rnata olar ekanmiz, katta generator o'rnatib, u generatorni ishlashiga masalan sekundiga 100 tonna suv kerak, 1 sekundiga. Vangillatib 100 tonna suvni ochib qo'ysa, ertaga haftaga qolmay mamyoni o'zini quritib yuboradi, butun boshli to'g'on bo'shab qoladi-yu. Chorvo bo'shab qoladi-yu. Katastrofa bo'ladi-yu, hamma bo'shab qolib, u yerda flora, fauna buzilib, umuman ekologik balans buzilib, katastrofa bo'lib ketadi-yu. Suvlarni, o'zanlarni bo'shatib bo'lmaydi tez. Buni dopustimi mumkin? Mumkin, mamut kecha bo'shatgan ruxsat beradi davlat. Bo'ldi, mamundan tushirmagan deydi. 1 yilda shutgacha bo'shatishga ruxsat bor. 1 yilda. Unaqa bo'mbo'sh qilib quritib qo'yib bo'lmaydi-yu. Chorvog'iga esini masalan, suv omborini teyini ko'rsatib, tubini ko'rsatib, qup-quruq borsa katta yama, hamma suvni ishlatib yuborgan oqizib. Katastrofa-yu bu, bunaqa qilinmaydi. Demak, razvedchiklar, geologlar o'zi buni hisoblaydi, o'zi bu qancha suv ko'tarilyapti deydi o'zi. Har oyda umuman atrofda qancha qor bor, butlarga qancha qor yog'adi. Oqib kelayotgan, erib kelayotgan, qo'shilayotgan suvlar qancha? Mamincha tonna bir yilda, o'shani oyiga bo'ladi, kunga bo'ladi, soatga bo'ladi-da, ha. Soatiga demak, bu yerda 200 tonna suv patalo ishlatish mumkin ekan deydi. 1 soatda 200 tonna. 200 metr kub.
Bo'ldi, 200 metr kubdan oshirib bo'lmas ekan deb hisob kitob qilishadi. Ana kelgan generator tanlaydi. Nechta generator qo'yamiz? 4 ta. 4 ta. Demak 200 bo'lib 4 50 metr kubdan har bir generator sekundiga o'tkazishi mumkin. 50 metr kubli shundan kattasini qo'yib bo'lmaydi-da, chunki suv yo'q unga. Qo'ysa bo'ladi, o'rnatsa. Gigantini ham o'rnatib qo'ysa bo'ladi, suv qani unga. Generatorni sotib olib o'rnatib qo'yishdan osoni yo'q. Suv bilan ta'minlab berish qiyin uni. Generator-ku pul bo'lsa keladigan narsa. Shunda pulini shaqqati valyutni shotga perechislenib olsa, poyezga ortilib, bir oymi, ikki oymi qachondir yetib keladi-da. Bo'ldi, u muammo emas. Generator sotib olishdan osoni yo'q. Firmalar ko'p, butun dunyoda taklif ko'p. Kelishiladi, bittadagi shuna pul chiqariladi, bo'ldi, generator yetib keladi, hamma yo'q, upakovnik bo'lib. Generatordan sotib olishdan osoni yo'q. Uni olib kelish ham qiyin emas. Kelar axir samolyotda qimmatli qilsa, poyezdda kelar, furada kelar, bo'linib-bo'linib. Voy, u maydalab kelguncha 3 oy o'tib ketadi. O'tib ketsin 3 oy, 4 oy o'tib ketsin. Kelar bir kun 6 oy o'tib ketsin. Yonayotgan joyi, men ishlar ham o'z oson, 2 kunda hal bo'ladigan ishlar emas. Gaz bitguncha keladi-da. Gaz shunaqangi ogromniy proyektki, buni o'zini qurilishini bitguncha pishkom ham olib kelsa bo'ladi-da uni. Bitta-bitta boltini, bitta temirini qo'lda ko'tarib ham tashish mumkin-da, yetib keladi baribir. U muammo emas, muammo suvni qayerdan topib beriladi. Suv pulga ham hal bo'lmaydigan narsa-yu. Hamma narsani hal qilsa bo'ladi, yomg'ir yog'dirib bo'lmaydi pulga. Qor yog'dirib bo'lmaydi tog'ga, pulga. Men 300 million dollar otib yuboraman, tog'larga qor yog'sin, chorvo to'lsin deb bo'lmaydi-da, bu pul ham hal qilmaydi-da buni. Bu Xudoning qo'lidagi, bu Xudoning qudratidagi, Alloh qo'lidagi narsalar, haqqi yomg'ir yog'ishi, qor yog'ishi. Mana suv masalasi eng nozik masala. Suvni qayerdan topib beriladi generatorga? Mana bu qiyin ish. Generatorni o'rnatib qo'yish oson. Uni aylanib turishi uchun suv kerak unga. Hazilakam suv emas, sekundiga 50-100 tonnalab suv kerak. Sekundiga 100 tonna suv oqib ketsa, tog'im bo'lsa yemiriladi deydi oxiri. Yotib olib yesa tog' ham qolmaydi deydi-yu. Sekundiga sharillab 200 tonna ya, 1 sekundda 200 tonna. 200 tonnalab suv oqib ketib qolsa 1 sekundda ya hazil ekan suv kerakmi unga? Yil bo'yi 365 kun. Bu juda katta narsalar bular. Shuncha suv qayerdan keladi? Demak, bu juda ham hushyor hisob-kitob qilish kerak. Qancha qor yog'adi? Bu o'zi sersuv joymi? Qanaqa region bu? Yomg'irga mo'l ma'no, tropik, Tailand, tropikski davlatlarga o'xshab, tinmay yomg'ir yog'adigan, Angliyalarga o'xshab, tinmay yomg'ir yog'adi. Bu tano asadga millimetr qancha deydi yiliga etadi sinoptiklar? Bu yerda 10 millimetr, 50 millimetr asadga deb. Umuman bu regionni sersuvligi qanaqa? Qancha yomg'ir yog'adi yil bo'yi, qancha qor yog'adi tog'larga, qancha eriydi? Suv omboriga pasupleni qancha va uni dopustimis bo'mbo'sh qilib qo'yib bo'lmaydi uni. Qanchasigadir bo'shatish mumkin. Bizda ham aytadi, chorvoga borsam suv pastga ketib qopti deydi. Pastga ketgani bilan u qurib qolmagan u baribir bor-ku. Davlat ruxsat beradi, ma'minchadan tushirmagan deydi atmetkani. Buni atmetka deydi. Suvni sathini qanchaga tushish, ko'tarilish qiymatini atmetka deydi. Buni ham bilib olinglar. Dopustimi atmetkani beradi. Atmetkani ma'mindan keyin tushirmagin boshqa deydi. Mumkin emas deydi. U galovni ishi. Katastrofaga olib keladi chunki. Qolaversa bu suv ombori butun avariyaning ichimli suvi, mana bu yerda suvlar yo'q bo'lib qolganda xalqqa ichib turgan eng strategik mahsuloti suv. Suvdagi strategik mahsulot yo'q, hamma narsa topish mumkin. Hamma narsa nonsiz, go'shtsiz yashash mumkin, avtomobilsiz yashash mumkin, tillasiz yashash mumkin, tilla taqinchoqsiz.
Su ey strateji, suvsiz yashab olmaydi, suvsiz tamam bo'ladi davlat bir kunda. Odamlar qirilib ketadi, bir-birini o'ldirib oladi, bir stakan suvga o'ldirib tashlaydi bir-birini odamlar. Suv qolmasin. Chanqash nimaligini hammamiz bilamiz, mana ko'pimiz roza tutganmiz, odam cho'ldagi odam bir pela suvga butun boyligini berib yuboradi. Bir pela suvga. Million dollar berasanmi desa bir stakan suvga. Cho'lda qolib ketgan odamga. Mana bir qop tillasi bo'lsa qo'lida. Bu yoqda tinchlik paytida bir gram tilla ham bermaydi. Mana bir stakan suv. Sanda bir qop tilla bor ekan. Mashinchasini menga ushatib bergin, sindirib bergin desa berib bo'pti. Men senga deydi bir stakan suvga mashina beraman, so'kib haydab yuboradi. Cho'lda qolib ketsa-chi? O'lim xavfi, u 2 kundagi o'zi shundoq ham o'lib qoladi-yu, masalan, bir sutka suv ichmagan. Shunaqa chanqagan o'lim sharpasini his qilyapti. Bir stakan suv ko'rsatib, mana shu bir qop, bu yoqda menimcha bermaydi tilla. Bir qopini so'rang, mana ol hammasini deydi. Qo'lidagi uzu qimmat soati bo'lsa uni ham beradi yechib. Bermanga deydi shuni. Bir stakan suvni. Suv bilan hayot shirin, odam tirik. Butun o'zi umuman hayot borki suv bilan. Qatta hayot bo'lsa o'sha yerda suv bor. Yoki teskarisi, qatta suv bo'lsa o'sha yerda hayot bor. U eng birinchi ramzi, eng ključovoy ramzi hisoblanadi hayot suv. Hamma hayot suv bilan, hamma odam, hayvonot, mikrob, virus, o'simlik, qurt, qumursqa hamma yoqda suv borki hayot davom etyapti. Hamma hayot suvni ichida kechyapti. Odam ham suv 70%. Qumursqa ham suv. Любой mashin borliqdan suvni olib qo'ying, o'sha yerda hayot tugaydi. Suv eng strategik narsa bo'ladi dunyoda. Bu suv ombori odamlar ichayotgan suv ombori bu o'z nomi bilan. Bo'ldi, buni nechidir kubometr, nechidir million kubdan tushirib bo'lmaydi. Odamlar ichib turgan narsa. Tushursa qamab tashlaydi mana ishchilarni. Qamab yuboradi, ishtirof ishdan bo'shash emas. Qamalib ketadi bu suvni atmetkasini tushursin. Bu maynavochilik hazil narsa emas bu. Ayniqsa bu regionda. O'rta Osiyo bu suvga hamisha bog'liq, suvdan hamisha urush chiqqan va kelajakda katta urush chiqishi mumkin suvdan. Mana shu suv talashib juda katta bu yerda xalqaro urush bo'lishi hech gap emas shu kechda. Hozir chora ko'rilmasa, bugundan boshlab uji chora ko'rilmasa, Alloh asrasin bizani nevaralarimiz yoki chevaralarimiz yoki shu kechda, shu beparvolikda bizani o'g'illarimiz ham ko'rishi mumkin katta urushni. Alloh asrasin. Suvdan chiqib kelgan urushni, katta urushni, xalqaro urushni aytmayman. Kichkina lokalni mahallaga mahalla urushni aytmayman, xalqaro urush, davlatlararo aro urush, Alloh asrasin. Ko'rishimiz hech gap emas, bu region juda ham vizrivapasni region bu. Suv bo'yicha. Suv o'ta ham ključovoy faktor bu regionda, chunki dasht cho'l zonada yashaymiz. Ser suv davlat emas bu. Suv tanqisligi, suvga muhtojlik hamisha dolzarb bo'lgan bu yerda. Bu regionda. Atmetkani tushirib bo'lmaydi. Demak, uni yaxshilab hisob-kitob qilish kerak-da, o'shanga yarasha generator o'rnatib olish oson, unga suv top berish qiyin. Suv top berish kerak unga aylanishiga, hazil ekan suv kerakmi, suv pulga ham yo'q. Boyvachchalik ketmaydi, mana menda 10 million dollarim bor. Tog'laga qor yog'sin desa qor yog'maydi tog'ga. Uni hech kim hal qila olmaydi suvni. Tabiiy o'zi qanchadir suv oqib o'za omborga yig'ilyaptimi? Bo'ldi, shunga rashid qilinadi xolos. Shulardan kelib chiqib, bu nafaqat chorvoqga taalluqli O'zbekistonga, butun dunyoda ham shunaqa hisob-kitobi bor.
Birinchi bo'lib suvni hisoblanadi. O'zi qancha suvimiz bor o'zi? Ana o'shanga yarasha generator tanlanadi, sotib olinadi, o'rnatiladi, xullas. Shuning uchun anu kam kubometr bo'lsa, katta generator qo'yib bo'lmaydi. Napor past bo'lsa, katta generator qo'yib bo'lmaydi, chunki aylantira olmaydi. Uning uchun baland napor kerak. Napor past bo'lsa, majbur uni o'zi tablitsasi bor. Majbur bu naporga o'zi zavod ham aytadi, sotib olinayotgan. Sanmandan deydi, 5 megavatlik generator so'rab olsam, bu generator bilasanmi? Bu generator uchun 120 metr napor kerak kamida. Sen o'rnatayotgan daryoni o'zani, daryodagi sani naporing 60 metr ekan. Bunga 120 metr kerak. Rentabel bo'lishi uchun, effektiv ishlashi uchun. 60 ta ham ishlaydi. Real rentabel bo'lmaydi o'zini oqlashi. Sistemaga yaxshi megavat soat tasha olmaydi-da, o'zini oqlash cho'zilib ketadi. Pulini oqlashi. Bunga 120 metr deyilgan, sen 60 metr deyilsan, sen katta bu generator senga. Deb o'zini uni peregavorlari bor, o'zini hisob kitoblari bor. O'shandan kelib chiqib generator tanlanadi, duch kelgani qo'yilmaydi. Generator bir necha omillarni hisoblab tanlanadi. Napor kamiga kichikroq tanlanadi, majbur. Lekin daryoni o'zani endi katta, o'z suvni oqimi ko'p bo'lsa, past suplinasi. 500 kubi, 1000 kubi sekundiga o'tayotgan bo'lsa, Amazonga daryolar bor, qanaqa sep suv. Ana u yoqlarda uje mana Xitoy triushelasida o'tdi, nafaqat daryoni eni katta bo'lishi, asosan ba'zi suv hal qiladi. Ya'ni har sekundda bir tasavvurda bir ehtimol emas, farazi bir farazi parda tortib qo'ysa, xuddi tokda elektronlarga tortgandek qanchasi o'tyapti bu yerga. Farazi bir parda tortsa, har sekundda necha metr kub suv o'tyapti o'sha yerdan. Asosan shu hal qiladi masalan. Daryo 50 di, lekin suvsiz. 50 di suvi yil bo'yi bunaqa emas. Orada eni kamayib ketadi suvi. Eni tashlavoradi. U tomoni ham bor, yo 50 bo'lib turib necha kubi suv bor past suplini. Asosan suvdan kelib chiqiladi. Xitoy triushelasida haqiqatdan suv ko'p juda. Juda ko'p bo'lgani generatorlarni juda ko'p o'rnatib, hatto napori kam bo'lsa ham suvni balandligi ikkita farq orasida chorvodagi to'g'onni tepasidagi suv bilan nulovoy urmaydi. GES qurilgan urmaydi. Shuni napor deydi, shu farqini, deltani, ayirmasini. Farqi kichik bo'lgani bilan 50 bo'lganiga ko'p generator o'rnatgandek katta gigavat olib dunyoda birinchi o'rinda turibdi quvvat bo'yicha. Shunga erishgan Xitoy. Demak, GESga taalluqli gaplarda napor hal qilar ekan quvvatini, eni hal qilar ekan yil bo'yi o'zi necha metr kub o'rtacha yillikni o'rtacha hisobi bor. Necha metr kub sekundga o'zi rasyot qilish kerak. O'shanga qarab generator tanlanar ekan. Mana shunaqa nuanslari bor ekan gidroelektr stansiyasi. Endi albatta men hamma yoqdan oddiy charx balayini qo'yibman. Uni GESlarda turgan generatorlarni gidrogenerator deydi. GESlarga o'rnatilgan generatorlarni gidrogenerator deydi. Sababi chunki gidrogeneratorlarning o'zini xususiyatlari bor. Ular texoxodnik bo'ladi, hamma sekin aylanadi. Obroti 100, 150, 200 mash orasida bo'ladi minutiga. Hamma sekin aylanuvchan bo'ladi. Qutblari ko'p bo'ladi, shuning uchun sekin aylangani uchun qonni katta bo'ladi. Chunki har bir qutbga joy kerak-da, shimol, janub, shimol, janub. 30 ta o'rab chiqishiga qonni katta bo'ladi. Sekin aylanuvchan bo'ladi gidrogeneratorlar.
Şey, endi hamma yerda charxpalakni chizgani bilan aslida charxpalak u oddiy narsa-ku, charxpalak emas, o'zini rabochiy kolesu deydi, o'zini maxsus parragi bor. Grammatni yasalgan par hozirgilar zamon oldin generatorlarni parragi shunda turardi, ventilyator parragi o'xshab. Hozirgi zamonaviy generator parraklari suvni oqimiga qarab parraklar ham buriladi mana bunaqa. Prosta propeller emas. Suvni oqimiga qarab naporga qarab shiddatli oqayotgan bo'lsa, o'zini optimalni maksimalni suvni kuchidan aylanishga foydalanib olish ugullari bordi, krivoylari. Parra shunaqa yasalganki, mana bunaqa qishib suv kamayib qolsa, napor pasayib yozlarda, kuzlarda pasayib qoladi-yu. Napor pasayganda o'zi parragini shundoq buradiki, o'sha kamro naporda ham yaxshiroq aylanib oladigan ugullarga burilib oladi. Hozirgilarni parraga ham mamnaqa bo'ladi. Uni ham bir boshqaradi o'zi anaqa. Avtomatika. Parrani u yoqqa, bu yoqqa optimalni tochkasini topadigan bo'lib ketdi. Uni o'zi bitta ilm. Turbinani yasaydi uni. Turbina deydi, gidroturbina deydi o'sha parrani. Gidroturbina deydi. Bunaqa oddiy charxpalak bo'lmaydi-kan ishni. Maxsus o'zi valga qotirilgan, rotori tegiga qotirilgan. Bunaqa parrelari bor. Xuddi kemalarni orqasida aylanadigandek o'zini bundoq maxsus shakliga ega, bunaqa krivoy shakliga ega. O'shani o'zi bir ilm. Uni yasaydigan maxsus turbinani ham hamma yasolmaydi. Parre yani o'sha turbina degani, gidro turbina degani parre. Suv kelib aylantirib o'tib ketadigan. Uni aynan o'sha qanaqa uglda yasalishi, chetlari qanaqa geometriyada, nega aynan bundoq qilindi? Sirtini ham bunaqa qilindi. Nega? Mana bundoq ham emas, bundoq ham emas. Yo, bundoq bo'rtmagan. Aynan bundoq bo'rtib turib mamlaqa bo'lgan. Nega aynan? Mana mana shu iminni shu krivoylarda qancha ilm bor-da? Shuni 100 yillik tajriba bilan erishgan o'shalar. Tushayotgan suv ana shunaqa bo'lib aylanib o'tib ketsa, parraga maksimalni katta kuch beradi. Chunki suvning kuchini maksimalni olib olishimiz kerak-da, oqayotgan. Bunaqa oddiy mamlaqa tashab qo'ygan bo'lmaydi. O'sha paytki generatorlar, o'sha paytki birinchi elektrifikatsiya paytida shunaqa oddiy charxpalakni tashab qo'yamanki, generator ulab olgan. Yoki hozir mini generatorlar chiqqan, odamlar pahotga olib ketib ariq oqib turgan bo'lsa, bunda o'rnatib olib, o'zini palatkasiga chiroq, zaradchiga chiroq qilish uchun hozirgilar bunaqa qilib oladi. Geslada uni yopuv joyda, uni o'zini spiralni kamera deydi. Uni videorolikini qo'yib berishim kerak edi o'zi. Hozir imkon bo'lmayapti. Oradan o video redaktorda mana shu darsliklarim orasiga qo'ya olmayapman-da. O'rganishim kerak ekan. Video redaktor olib ovozim ketaveradi uzilmasdan oraga realni gessa ichki tuzilmasini video roligini ovozim ketib turganda qo'ya olmayapman-da ana noutbukda. Shunga malakam yetmayapti ana video redaktorda qo'yishga. O'zi shunaqa qilishim kerak edi. Men yana harakat qilaman. Xo'p, hozir vaqtimiz ancha lamahal bo'lib qolgani uchun shu joyda to'xtatib turamiz. Va keyingi dars yana davom etamiz. Gidroelektrostansiyani hozir bir yarmini o'zi o'tildi, qolgan yarmini o'tib shu bilan gidroelektrostansiya tugatilib issiqlik elektr stansiya bo'yicha gaplashamiz. Mana bu yerda ham nomi gidroelektr stansiya bo'lgani bilan nima bo'yapti? O'sha sop qo'yilgan parra turbina baribir nimaga ulangan? Bitta oldingi dars gaplashganimiz o'sha generatorga ulangan. Mana. Bu yerda o'sha generator turibdi. Generator valini suvni vashillab oqib turgan yo'liga tushirib qo'yilgan turbina, parre.
Uşa parreni valiga ulab qo'yilgan shu aylanyapti. Ya'ni uşa stari dobri uşa generator. İki dar samiri o'tayotgan shu generator o'zi hamma yoqda shu. Gidroelektr stansiyasi su parreni aylantiryapti. Parreni vali generator tepaga o'rnatilgan. Mana bu suvga tushib, korotka bo'lib suvda turmaydi-ku bu. Quru tepa mashinaxonaga o'rnatilgan generator. Odamlar bemalol yuradigan. O pastda suvni yo'liga parra o'rnatilgan. Uzun val bilan o'sha parraga ulab qo'yilgan. Hamma suvli ishlar, to'stopalon pastda bo'laveradi. Lijbi bizaga nima? Birov uchun moment tepaga olib chiqib olsa bo'ldi-da, val bilan. Moshni birov uchun moment bor. O'shanga generator valni ulab qo'yganmiz bo'ldi tepada. Rotor aylanayotibdi. Satırda tok kuzgalı yatıptı. Satırı kilimliğinden alıp, kabilden alıp çıkıp, transformatörü yakıp, kurtarıp, çıkar varmamız böyle sistem olçuluğu ket vattı. Şu, üçe üçe stari dobri generatör, hemen adı şu. Üçe üçe stari dobri generatör, rotorunun valı var, valının teki de flans var, boltu kotırladı ya. Maşinge ulap koyuladı ya, nasıl uzgart buradı de? Gidir elektrostansiyada suvni yo'liga qo'yib qo'yilgan parreni vali ulanadi. Issiqlik elektrostansiyada par urib aylantirayotgan turbina uni o'tamiz hali. 200 atmosfer par urib chirpiray bo'lib aylanayotgan turbinani vali ulab qo'yiladi mana shu flansga. Atomli elektrostansiyada ham xuddi o'sha par. Bu yerda faqat mazut, gaz yonib suvni par qilayotgan bo'lsa, atomli elektrostansiyada yadroviy reaksiyadan qizib ketib, par bo'lib ketgan suv o'sha turbinani aylantiradi, o'shani vali ulab qo'yilgan. Shamol generatorida uchta katta aylantiradigan parreni vali mashinga ulab qo'yilgan. Bu hamma yoqda aylantiruvchisi o'zgaryapti xolos, mana shu flansga ulanayotgan. Mana bu yog'i o'sha generator. Bizi ikki dars o'tgan generator. Xuddi shuni o'z birga bir butun dunyoda shu. Flans bilan shuni endi nima aylantiradi? Qani mart bormi? Generator valini aylantirgan sari elektr chiqar ekan energiya. Nagruskani qancha zo'r tortar ekan, mana bu yerda katta kuchib bo'lsa. Chunki nagruskani oshirgan sari mana bu qotib, svarkadek qotib qolar ekan. Magnit maydon shunaqa bo'g'ar ekanki, qani shuni aylantiradigan mart bormi? Generator valini desa, ana o'sha martlar o'zgarib turibdi-da. Bitta mart man deyapti gez. Hop kelib shaq etib ulab olganmiz flansni. Suvni yo'liga tiqib qo'yilgan parre. Yana bittasi man mart deyapti issiqlik. Mazutmi nima yoqsa yoqursin bizaga qizig'i nima? Bizaga ani bura bersa bo'ldi mana. Bitta amnaqa buruvchi momentga ega val chiqib kelsa bo'ldi bulardan. Shaq ulab olamiz de generatorimizni aylantiraveramiz. AESmi? Farqi yo'q bizga nima? Bizga bitta aylantiruvchi kuch kerak xolos bo'ldi. Mana shuni aylantirsa bo'ldi. Tok chiqaveradi elektr. Mazut yoqadimi, ko'mir yoqadimi, balon yoqadimi, mashinaning balonini nima yoqsa yoqurmaydimi? Bizga anu o'zini aylantiruvchi vedushiy valini chiqarib bersin bo'ldi. Biz generatorimiz shuni o'ylaymiz, vedomeyni aylantiramiz, tok o'g'iramiz. Stansiyalar shu nomi o'zgaradi, o'zi hammasi generator aylantiryapti. Generatorimiz shunaqa narsa-ku. Mana vali mana flansi boltlarda qotiriladigan teshiklari bor. Mana kilimli ketdan visokovoltli kabel tortib olib chiqib ketdik. Mashinani aylantirish maqsadi. Biz aytamiz, mart bormi mana ama flansga kimni valini ulay? Olib kellari bitta valini, buni olib kel stikovka qilinglar. Ikkinchi flansni olib kel, stikovka qilinglar, boltlarni shuni tortinglar bo'ldi desa. Mana mashi qismi o'zgaryapti-da. Mashi valini shamol, mana valimga ulanyapti. Shamol elektr stansiya, gidroelektr stansiya, mana valimga ulanyapti.
Maşa tomonidagi buruvchi omillar o'zgaryapti xolos. Gidrada bu turibdi, issiqlikda turbina turibdi, shamolda boyagi 3 tali parra turibdi. Uni aylantirgan katta dalalada parrani ko'rganmiz. Shamol urilib buni aylantiryapti, buni orqasidagi valli olib kelib mamingga ulab qo'ygan flans bilan. Bo'ldi. Hamma yoqda shu generator. Xo'p, shu joyida to'xtatamiz. Endi odam ham charchadi ham, ancha vaqt. Keyingi joydan davom etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'lasizlar.